Saidmurod Davlatov. Boy va kambag'al odamlarning fikrlash strategiyasi. 9-farq. Pulni arzigandan ko'ra ko'p ham, kam ham hurmat qilma. Pul yaxshi xizmatkor, lekin yomon xo'jayin. Aleksandr Dyuma. Kambag'al odamlar kimnidir ayblab fikr qilishadi. Boy odamlar esa tajribasi, o'quvi yoki bilimi yo'qligi tomonidan qarab fikr qilishadi. Kambag'al odamlar ayblab fikr qilishadi. Boy odamlar esa tajribasi, o'quvi yoki bilimi yo'qligi tomonidan qarab fikr qilishadi. Buni qanday tushunish kerak? Masalan, kambag'al odam nimanidir qila olmayapti deylik. Shunda u buning sababini qidiradi. Davlat aybdor, dunyoda bo'layotgan krizis aybdor, ota-onasi aybdor. Sababi u kambag'al oilada tug'ilgan. Ya'ni ular atrofidagi hammani va hamma narsani aybdor qilishadi. Agar biznes ochganda ishi yurishmayotgan bo'lsa, hamma narsaga bahona topishadi. Hozir qiyinchilik ko'p, pul kamlik qildi, krizis boshlandi, sheriklarga ishonib bo'lmas ekan va hokazo. Xullas, mingta bahona va kamchilik topadi. Agar bir marta ishlar yurishmasa, boshqa urinib ko'rishmaydi. Bir marta omad kelmagani uchun orzudan voz kechib bo'lmasligini tushunishmaydi. Bunday odamlar bitta katta sirni bilishmaydi. Kimnidir ayblayotganingizda o'sha odamga o'zingizning ustingizdan hukmronlik qilishni topshirib qo'ygan bo'lasiz. Fikringiz keraksiz o'ylar bilan band bo'ladi. Omadingiz kelmagani uchun faqat shu odamni o'ylayverasiz. Davlatni ayblaganingizda ham shunday bo'ladi. Hayotingiz og'irligi uchun davlatni yomon ko'ra boshlaysiz, lekin bundan hech narsa o'zgarmaydi. Agar eringizni yomonlayotgan bo'lsangiz, uning fe'lini, odatini yomonlaysiz-da, o'rtaga sovuqchilik tushirasiz. Orada janjal, kelishmovchilik boshlanadi. Oxirida esa bu narsa yaxshilik bilan tugamaydi. Hech qachon hech kimni ayblamang. Shunday vaqtlarda muvaffaqiyatli, boy odamlar nima qilishini qarab ko'raylik. Ular tajribasi, o'quvi, bilimi yo'qligi tomonidan fikr qilishadi. Agar nimadir bo'lmasa, boshqalarni ayblashmaydi. Boy odamlar, agar ishim yurishmayotgan bo'lsa, demak, o'quvim yoki bilimim kamlik qilyapti. Bilimimni ko'paytirishim kerak, deyishadi. Boy odamlar hech kimni ayblashmaydi. Agar bolalari nimadir qila olishmasa, bolalarini urishmaydi. Nima qilishni bilmagani uchun xato qildi, deyishadi. Agar sherigi aytganini qilmasa, u bilan janjallashmaydi. Uni yomon ko'rib qolishmaydi. Aksincha, sherigi qiyin vaziyatga tushib qolgan bo'lsa, yordam berishga harakat qilishadi. Yaqin odamlarning nazarida qadrlarini tushirishmaydi. Ular: "Sen mening do'stimsan, men seni ayblayotganim yo'q. Tajribang, biliming ko'paysa ishing yana yaxshi bo'lib ketadi", deyishadi. Ular hech qachon hech kimni ayblashmaydi. Aksincha, insonga yaxshiroq bo'ladigan qilib yordam berishadi. O'rta maktabni tugatganimizda oldimizda biz bilmaydigan katta dunyo turadi. Lekin birortamizni ham maqsadga qanday erishish mumkinligiga, to'siqlardan qanday o'tish kerakligiga o'rgatmagan bo'lishadi. Har bittamiz o'zimiz qanday tushunsak, shunday harakat qilamiz. Birortamizga ham muvaffaqiyatli bo'lish uchun nima qilish kerakligini tushuntirishmagan. Hamma o'zining bilganini qiladi. Ko'p odamlar hayotidagi og'ir davrni o'tkazishga qiynalishadi. Tushkunlikka tushib qolishadi. Kurashmay qo'yishadi. Hammaning ham omadsizlikni boshdan o'tkazganidan keyin ikkinchi marta urinishga kuchi, asabi yetmaydi. Ko'pchilik erishsa bo'lishiga ishonmagani uchun bir qadam qolgan bo'lsa ham orzusidan voz kechadi. Shundan keyin esa kambag'al bo'lib yashayveradi. Ular baribir bo'lmaydigan ish edi. Shuning uchun harakat qilmaganim yaxshi. Menga to'g'ri kelmas ekan, deb o'ylashadi. Boy odamga o'xshab fikrlaydigan inson esa bir marta ishi yurishmasa, qiyinchiliksiz hech narsa bo'lmaydi. Tajribam kamlik qildi. Yana bir marta o'ylab ko'rib, yana bir marta boshlash kerak, deydi. Ular boshqalarni ham, o'zlarini ham aybdor qilishmaydi. Vaziyatni tahlil qilishadi. Bilimim bilan o'quvim kamlik qilganiga shunday bo'ldi. Ko'proq o'rganishim, kerak bo'ladigan bilimlarni olishim kerak. Keyin yana bir marta harakat qilib ko'raman, deyishadi.
Bu xuddi velosiped minishni o'rganishga o'xshaydi. Birinchi marta o'rganganda kamdan kam odam velosipedni bemalol haydab ketadi. Agar bir marta yiqilib tushgan bo'lsangiz, orzuyingizdan voz kechmang. O'rningizdan turib, yana harakat qiling. Shuning uchun, agar ish siz o'ylagandek bormayotgan bo'lsa, biznesni tashlamaslik kerak. Esingizdan chiqmasin. Har qanday mehnat o'zini oqlaydi. Sababi hayotda hamma narsa adolat bilan tuzilgan. Ertami, kechmi harakatingiz albatta meva beradi. Mukofoti yo'q mehnat bo'lmaydi. Shunga ishoning, chunki ishonish yashashga yordam beradi. Kimgadir fikringiz yoqmagani yoki kimdir bo'lmaydi degani uchun to'xtatmaslik kerak. Hamma har xil gapiradi. Tushuntiring, isbotlang, lekin agar shunda ham tushunmayotgan bo'lsa, vaqtingizni ketkazmang. Unday odamga tushuntirishning foydasi yo'q. Ishingizni qilavering. Ko'nglingizga quloq soling. Agar ko'nglingiz shu ishni qilish kerak deyotgan bo'lsa, qiling. Og'ir bo'lishni o'ylamang. Trening qatnashchisining voqeasi. Vera Fyodorovna Binduk oliy ma'lumotli Makarenko nomli Sum davlat pedagogika institutini bitirgan, mutaxassisligi ximiya va biologiya o'qituvchisi. O'qishni bitirgandan keyin 10 yil maktabda, so'ng bilim yurtida o'qituvchi bo'lib ishladim. Bolalarni yaxshi ko'raman. Shuning uchun ular bilan ko'pincha dalaga, yozda daryoga, o'rmonga, qishda esa chang'i uchishga, gulxan yoqib ashula aytishga chiqardik. Ishim yaxshi bo'lgani bilan mening katta bir orzuyim bor edi. Shuning uchun bo'lsa kerak, oilam buzildi. 2000-yili 8 yoshli qizim bilan Qozog'istonning Mangistovuga keldik. O'sha yili tasodifan Norbekovning usuli tanishtirilayotgan joydan chiqib qoldim. Qiziqib, disklarni, kitoblarini oldim. O'rgana boshladim. O'qiganlarimni o'zimda sinab ko'rdim. Hayotim o'zgara boshladi. 2003-yili 3, 5, 8, 9 o'qitish usuli deyilgan o'qitish usulini o'rgandim. 2008-yili Xitoyga borib o'qib keldim. Birinchi darajali xalqaro lektor diplomini a'lo bahoga himoya qildim va diplom oldim. O'shanda o'zim yashayotgan Oqtov shahrida dunyodagi birinchi notiqlik maktabini ochish orzusi paydo bo'ldi. Mening o'quvchilarim har bitta tashkilotda kerak bo'ladi. Orzuyim bor edi, lekin uni yuzaga chiqarish uchun moliyaviy savodxonlik yetishmasdi. 2008-yilning mayida Norbekovning eng yaxshi o'quvchisi Said Davlatovning moliyaviy savodxonlikni o'rgatadigan darslariga bordim. Uning darslarini o'rgangandan keyin daromadimni pul formulasiga qarab taqsimlaydigan bo'ldim va shunda hayotimda mo'jiza bo'ldi. Dunyo hozir menga oldin nimani xohlagan bo'lsam, shuni beryapti. Chiroyli oilam, muvaffaqiyatli do'stlarim, yaxshi ko'radigan biznesim, kuchli, uyg'un ishlaydigan xodimlarim bor. Men butun dunyoga chiqib safar qilaman. Ijod bilan shug'ullanaman, ashula aytaman, raqs tushaman, kitob yozaman. Oilam bilan do'stlarim uchun doim bo'sh vaqtim bor. Men dunyodagi eng baxtli onaman. Agar men shu narsalarga erishgan bo'lsam, demak boshqa odamlar ham orzu qilganiga, o'zi xohlaganiga erishishi mumkin. Mening maqsadim odamlarga o'zini topishlariga, baxtli bo'lishlariga yordam berish. Mening shiorim har bitta odamning o'zidagi ijodlarni ochishga, muvaffaqiyatli bo'lishga millionta imkoniyati bor. Dars bo'ladigan voqea. Disneyland. Mashhur amerikalik rassom, rejissyor, prodyuser va butun dunyodagi insonlar biladigan qator to'liq metrajli multfilmlar muallifi Walt Disney dunyodagi birinchi xursandchilik bog'i Disneylandni ham yaratgan. Shunday bog'ni yaratish fikri birinchi marta unga qizchalarni bog'dagi o'yingohga olib borayotganda keladi. O'shanda u ertaklar mamlakatini yaratib, uni bolalarga sovg'a qilishni o'ylab qoladi. Ko'p yil multfilmlar chiqarib charchagani uchun ishtiyoq bilan xursandchilik bog'ini yaratishga kirishadi. Lekin Disney o'ylagan ishiga jalb qilmoqchi bo'lgan moliyachilar uni amalga oshirish mumkinligiga ishonmadi. Hatto ukasi Roy ham loyiha daromad bermaydi deb
o'ylagani uchun direktorlar kengashi bilan bir nechta bankirlarni Uoltning so'rovini qaytarishga ishontirdi. Uolt kimning oldiga loyihasiga mablag' so'rab borgan bo'lsa, hammasidan yo'q degan javobni eshitdi. Lekin multfilmlar bilan bo'lganidek, Disneyland ochish yo'lidagi ko'pdan ko'p to'siqlar uni yo'lidan qaytarmadi. Disney hech kimni ayblamadi, hech kim bilan urushmadi. Bog'ni o'zining puliga qurishga ahd qildi. Sug'urta polislari garoviga qo'yib, Uolt $100,000 qarz oldi. Bu pul bilan faqat ish boshlash mumkin edi, lekin loyihani oxiriga yetkazishga kamlik qilardi. Vaziyatni o'ylab ko'rib, bog' qurish uchun boshqa yo'l topish kerakligini tushunib, Walt Disney kapital so'rab yangi joyga, o'shanda endi paydo bo'layotgan va hali ko'p tanilmagan televideniyaga bordi. Ungacha Disney televideniya bilan hamkorlik qilishdan qochib yurgan. Televideniyada ishlashni o'zi uchun or deb bilardi. Lekin yangi ochilgan kichkinagina ABC telekompaniyasida birga ko'rsatuvlar tayyorlashga rozi bo'ldi. Balki u yangi ishga yangi fikr kerakligini, televideniyada yangi tajriba olish kerakligini tushungandir. Bolalar bog'ini qurishga beriladigan $5 million evaziga Disney televideniyada Mickey Mouse multfilmining yangi seriyalari qo'yilishiga rozi bo'ldi. Multfilm loyihasi muvaffaqiyatli bo'ldi. Uning professional darajasini ko'tardi va tez orada Disney katta televideniya magnitiga aylandi. Disneyland parkining qurilishida esa 1955-yili Gollivuddan 100 km naridagi Anaheim boshlandi. Kelgan odamlarning kattaligi, yangiligi, attraksionlari va turli mo'jizalar bilan hayron qilgan Disney yurti o'sha yerda ochildi. Disneyland tez orada millionlab insonlar yaxshi ko'rib dam oladigan joyga aylandi. Har yili unga 5 milliontadan ko'p odam keladi. Taniqli rassomning imkoni yo'qdek ko'ringan orzusi ushaldi. Xulosa: agar biror ishingiz yurishmayotgan bo'lsa, o'zingizni oqlashga harakat qilmang. Odam o'zini oqlashga har doim sabab topishi mumkin. Birovlarni ayblamang. Uning foydasi yo'q. Faqat vaziyatni yomonlashtiradi. Chunki birovni ayblasangiz, aybni unga qo'yganingizdan keyin o'zingiz harakat qilmay qo'yasiz. Undan ko'ra yangi bilim o'rganing. Yangi bilim bilan yangi fikrlar, yangi imkoniyatlar paydo bo'ladi. Agar ishingiz o'ylagandek bormayotgan bo'lsa, o'zingizni ham ayblamang. Nimadir tez bo'lmasa, shaxtingizdan qaytmang. Hech kim yordam bermayotgani uchun orzungizdan voz kechmang. Doim o'zingizga o'zingiz ishtiyoq bering. O'zingizga o'zingiz tirgak bo'ling. Bu ishni qila olmaysan deydiganlarga quloq solmang. Lekin o'zingizga o'zingiz men buni qila olmayman deyishdan yomoni yo'q. Ko'pincha nimadir o'ylaganimizdek bo'lmasligining sababi bilimimiz yoki tajribamiz kamlik qiladi. O'rganib olaman dengda o'zingizga o'zingiz dalda bering. Rejangizni mukammalroq tuzing. Esingizdan chiqmasin. Sizga faqat o'zingizning yordamingiz kerak.